Rossiyada bola usta, Bo'y-qizcha hovlida. Pulkeri dramasi. Alo, assalomu alaykum. Ha, jonka, Qayerda siz gaplashib olaylik? ishlayotgandim, tinchlikmi? 5 minut ajratalasizmi menga? Ha, jonimga o'rgur axir. Nima yig'layapsan? Gapir. Qarang, yangi iPhone chiqibdi kecha. Ishlashi zo'r va ekan boshqacha. Sizdan iltimos, yordam qilsangiz o'lmaysiz. Topganingizga ovqat yeysiz, semirmaysiz. Siz Rossiyada bemalol rusqachalar bilan yuribsiz. Video o'zibdan qilsam, ko'tarmay asab qilib basharamga bosib qo'yibsiz. Lekin qoyil qoldim, SMS yozmaysiz. Tirikmi, o'likmi deb bir yo'qlab qo'ymaysiz. Bilaman, o'zi meni sevmaysiz. Menimcha, boshqasini topmagansiz. Nima ish aytalaysan? Yana qavun tushirdi, grobada turuvdi, ballaga kulgi qildi, menga kartani tasha, farqi yo'q uskat xumor. Sani deb yana 5 yil bo'laman betda chiqmo. Qara milliy paydan katta pul jo'natibman, kam foiz bilan kartanga pul tashibman. Xolasing shitda turib, kommunalingga to'layman. $1 borganimda ichki yo'q bo'lib yashayman.